Mana anchadan beri olib boryapman o'sha olatni katta qilish to'g'risidagi suhbatimizni bugun davom ettiramiz. Boshida aytib o'tgan edim, o'sha jelk, undan keyin yulli, undan keyin kegel mashqlari va clamping deb. Bugun gal shu clampingga keldi. Clamping nimaligini aytmoqchiman. Clamping degani bu holatni jelk qilib olib, o'sha 80% erksa holatga kelgandan keyin uni yo qaytarma qo'l bilan yo to'g'ri yo'l bilan o'sha jelk mashqlarini qilib, undan keyin o'rgatdikki, sizga o'sha kegel mashqlarini o'rgatdik va yulini o'rgatdik. Yulini o'rgatib bo'lgandan keyin aytdimki, clampingni o'rgataman, lekin clampingga oldingi mashqlarni qilmasdan turib hech qachon boshidan boshlab bo'lmaydi, chunki bu ekstremal, lekin juda yaxshi effekt beradigan metod hisoblanadi. Bu faqat holatni katta qilishda emas. Bu erektil disfunksiyalar yoki boshqacha aytsa seksual problemalarni davolashda, shahvatni tez ketishida juda yaxshi effekt beruvchi, ayniqsa yoshi katta odamlarda o'sha testosteronni yo'qolishidan hosil bo'lgan gipogonat holatidan kelib chiqqan, yosh katta bo'lishidan erkaklarni andropauzasi yoki hosil bo'lgan erektil disfunksiyalarni davolashda ham va uzoq payt o'zini seksual hayotini saqlab qolish uchun ham clamping kerak bo'ladi. Clamping qilish uchun qanaqa qilinadi va u nima demoqchi? Birinchi, ilmiy buni asosini aytib beramizki, ereksiya qanday hosil bo'ladi? Ereksiya kaviroza o'sha tanachalarning ichiga, qovoqchalarning ichiga, ya'ni arteriya qonidan kelgan qonni kirib o'tda yig'ilishi va undan chiqib ketadigan darzal qon tomirchalarini, venalarini davolga siqilishini hisobiga ereksiya hosil bo'ladi. Xuddi balonni ichiga havo yuborgandaki, dam yuborgandaki shu kavernoza tanachi ichiga qonni yuborib ketadigan haligi shlangasini yopib qo'ygandaki o'sha darzal venalarni yopilishini hisobiga yaxshi ereksiya hosil bo'ladi. Yosh katta bo'lgan sari bizada o'sha ko'p gapirib o'taman, kavernoz tanachalaridagi kislorodga bo'lgan o'sha to'yinish kamayib boradi. Ya'ni qancha ereksiya kam bo'ladigan bo'lsa, parsal deymiz davleniye, o'sha parsal davleniye bu kislorodga o'sha to'yinishi kamayib ketaveradi. O'zi 35 bo'lish kerak millimetr trubni stolba deb aytamiz, o'sha pastga qarab tushib ketaveradigan bo'lsa, yaxshi ereksiya bo'lmaydi va qanchalik kam aloqa bo'ladigan bo'lsa, bu ereksiya hozirsati o'sha spontan ereksiyali, adekvat ereksiyali bo'lmaganini hisobiga davolida, ya'ni fibroz hosil bo'ladi, ya'ni chandiqqa o'xshagan boshqacha narsa hosil bo'ladi va odamda o'sha g'ovaychalarning ichi bo'shliqlar ichi go'sht bilan, ya'ni et bilan bitadi-da, hali kamerani hajmi kamayib, uni ichiga berilgan kelgan qon bosimidan tarang ereksiya bo'lolmaydigan bo'lib qoladi. Shuni fibroz hosil bo'ladi. Agarda buni davolash to'g'risida patogenik endi qanaqa qilib davolashsa bo'ladi desa, shu ereksiyasini yo'qotayotgan odamda spontan ereksiya bo'lmayotgan, o'sha gormonlarni kamayib ketganda, ertalabdan o'sha turganda shunaqa ereksiya bo'lmayotgan bo'lsa, yoki o'sha holat kichkina bo'lganda, yoki bo'lmasam o'sha holatni da shahvati tez ketishda holatda boshini o'sha o'ta sezuvchanligi, yana boshqadan shahvat tez ketib qolish holatida clamping qilinadi. Clamping nima? Demak, holatni tegidan, ya'ni asnovasi deb aytamiz, o'sha o'zagidan nimadan maxsus o'sha bu nima deymiz, kalsio deb aytiladi, o'sha elastichniy kalsio deyiladi. Shu kalsioni kiygizib siqib qo'yish, jel qilib o'sha ereksiya holati kerakli bo'lganda 80% ga yetgandan keyin bu
Ericssonni kalsio deb aytiladi, o'sha Ericsson kalsioni aptekalarda bo'ladi, u maxsus aptekalarda buni har xil nomerlari bor, 1, 2, 3, 4 har xil nomerlari, holatni katta kichigiga qarab nabirat qilish mumkin. O'sha Ericsson bo'lgandan holatda, ba'zi holatda pumping deymiz-a, pumping qilib bo'lib buni taqish mumkin. Pumping degani hozir ko'p ko'plar o'sha hozir mani nomimdan Telegramda o'tda, bu yerda saytlar chiqarib, har xil reklamalar qilib yotishibdi. Shundan ichida pompalarni ham sotishayotgan ekan. Ba'zi bir o'sha bizani tomoshabinlardan o'sha kelgan obunachilardan kelgan savollar bor. Dilmurodga sotib oluvdim, 2 kun ham ishlamadi. Nimaga bunaqa narsalarni reklama qilyapsiz? Men yana aytib o'tib ketmoqchiman. Hech qatta hech narsani reklama qilmaganman, sotuvga olinglar demaganman. Iman ko'rsatgan u pompa bilan bular sotayotgan pompani million farqda o'rtasida farq bor. Men o'sha terapevtik pompani ko'rsatgan bo'lsam, agar topib olsangiz, o'shnaqani olish kerak. Men uni qaysi kompaniyani reklama qilmayman, o'sha men bu narsani o'sha sizga lichebni effekti bo'lgani uchun, davolash uchun foyda bo'lgani uchun bu narsani ko'rsatganman. Demak, hech qatta meni kanalim yo'q. Vasha bitta kanalimizda bor, o'shani ham mana bugun yana bitta uni silkasini, nomerini, silkasini berib qo'yaman. Shu kanal orqali o'zim javob beraman. Boshqa joyda yo'q. Lot deymiz-a, lokal atritsiyatni davleniya o'sha manfiy bosim berishi hisobiga kolbadan o'sha Ericsson holati chaqirilib ham bu kalsioni kiysa bo'ladi. O'sha men ko'rsatgan kolbani esingizda bo'lsa, ustidan maxsus o'sha konusi bor, uni ustidan bu narsani kiygizib qo'ysa bo'ladi. Demak, holatda o'sha pastidan qisib qo'yish nimaga olib keladi? Birinchi bo'lib kelayotgan qon keladi-yu, qaytib ketishi yo'q. Holatda ichidagi bosimi, ya'ni ichki bosimi ilgariga nisbatan sizdagi holatingizga qaragandan bir necha marta oshadi. Demak, bosim degan narsa, fizikadan bilamizki, bu davollariga qilayotgan ta'siri deb bilinadi. O'sha davolga qilayotgan ta'sir oshganini hisobiga, demak, kavernoz g'ovakchalari kengayadi. O'sha muskullar ham kengayadi. O'sha kengayishini hisobiga yana distraksiya hosil bo'ladi. Siz ko'zingiz bilan ko'rsangiz bo'ladiki, o'sha atok yoki o'sha distraksiyani hisobiga clamping qilganidan keyin birdaniga o'sha holat bir necha o'sha ko'zingiz oldida bir qancha katta bo'lib ketganligi, ya'ni vizualni ko'rinadi. Va shu holatda aloqa qilish mumkin bo'ladi. Aloqa qiladigan bo'lsangiz, aloqa juda uzun davom etadi. Ya'ni chunki holatda boshini sezuvchanlik yana ularni bo'ta ta'siri ketadi. Sizda ruhiy o'sha qo'rqish bo'lgani, tez tamom qilib qo'yaman, nevrozlaringiz bo'larsiz, hammasi yo'q ketadi. Ham aloqa ham zo'r bo'ladi, uzoq bo'ladi, ham katta bo'ladi. Ayol kishida ham sizni o'sha holatingiz sezuvchanligi ham yaxshi bo'ladi. Ya'ni sizni yaxshi sezganidan o'sha sizga bo'lgan qoniqishi yaxshi bo'lib, o'rtangizdagi ham bo'lgan o'sha munosabatlarning yaxshi bo'lishiga va sizdagi bo'lgan komplekslarni ketishiga yaxshi yordam beradi. Endi bir necha yo'llari bor, misol uchun o'sha maxsus men ko'rsataman, o'sha holatga taqadigan yumshoq nimalarimiz bor, bandaj deb aytsa ham bo'ladi buni. O'sha bandajni ishlatganimizda bu o'sha uretrani siqib turadi-da, o'sha nimani jarohat olishdan saqlaydi va buni qisib qo'yib, o'sha qiladigan ilgariga yetib o'tgan masalan, kegil mashqlarida, keyin agarda navbada siz holatni demak o'sha o'zayiga kalsio kiygizmoqchi bo'lsangiz, rezinali kalsio kiygizmoqchi bo'lsangiz, bu narsalar juda ham yordam beradi. Endi agar sizda maxsus agar bunaqa nimalarni sotib olishga yoki aptekalarda bizda yo'q bo'ladigan bo'lsa, misol uchun o'sha yumshoq qanaqadir latta chami, mayli qanaqa duxobachi ham o'shaqa narsalardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Bu endi maxsus ham uretrani siqib qo'yishga, o'sha sidu tomib ketmaslik uchun yoki o'sha kegil mashqlarini bajarishda yoki ba'zi holatlarda agarda sizda bunaqa kalsio bo'lmasa, oddiy o'sha o'zingiz ham rezinali har xil kalsiolardan, masalan, velosipedni ba'zida kamerasidan, kimdir yoki ana pulni tortib qo'ydigan rezinka bilan masalan o'sha foydalanish mumkin bo'ladi. O'sha clamping qilishga o'sha narsalar yaxshi yordam beradi. O'shani qilganingizda nima hosil bo'ladi? Demak, attok deymiz, bir nechta effekt olasiz siz. O'sha agarda navbada sizda
darzal venalarni yetishmovchiligi, podtkaniyasi deb aytamiz, shunda holat bo'ladigan bo'lsa, clamping qilganda shu holat to'xtaydi. Undan keyin ichki bosim mosishiga va o'tdagi nerv tormachalarini qisilganini hisobiga holat boshini sezuvchanligi kamayadi, obyomi oshadi, ya'ni hajmi oshadi. Holatni birdaniga, ya'ni bitta narsani o'zida bir nechta narsa yetishib bo'ladi. Lekin bu juda ekstremal mashq hisoblanadi. Buni faqat o'sha tajribaga ega bo'lgan, yaxshi o'sha tajribasi bor odamgina o'sha qilish mumkin. Nimaga men birinchi kundan jilqdan keyin darrov sizga yulingni, nimaga sizlarga klampingni ko'rsatganim yo'q? Chunki bularni darajasiga yetvaguncha quyidagi mashqlarni qilish kerak edi. Mana undan keyin agarda siz o'zingizda klamping qilganingizdan keyin holatda o'sha eng ekstremal o'stirish davri keyin o'sha pumping o'tsangiz bo'ladi. Pumping degani ana o'sha pompalarni ishlatib turib holatga mahalliy o'sha manfiy bosim berish hisobiga, ya'ni sizda tayyorlangan o'sha kavernoz tonachalari, g'ovachalari va klamping bilan va nima bilan yuli bilan va bu zakrepit qilib beradi, ya'ni fiksatsiya qildirib beradi. Shu fiksatsiya qilib va ya'ni rezultat orqaga ketib qolmasligiga, yana ushlab turishga, yana kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha obyom deymiz, obyom berishga yaxshi yordam beradi. Mana shunaqa isledovaniyalar qilingan, Xitoyda tadqiqotlar qilinganki, o'sha qanaqa qilib pumping o'sha kolbani qo'yganda odamda holat o'sadimi yo'qmi deb kontrol guruhi olishdi. Odamlar ular hech nima mashq qilmasdan pumping qilishdi, lot qo'yib apparat qo'yishdi. Keyin o'sha nimaga tadqiqotga qo'yilgan bemorlar esa oldin o'sha biza o'rgatib kelgan jilk, undan keyin kegel mashqlari, yuli qilib clamping qilib keyin pumpingga qilishgan. Ana o'shanda pumping qilganlarda juda yaxshi rezultat bergan, o'sha 3.5-4 santimetrgacha natija olishgan. Masalan, oddiy lot bilan qilganlar o'sha uncha kerakli natija olishmagan, lekin ereksiyasi yaxshi bo'lganligini, lekin o'sha holatda o'sha nima shahvatga tez kelishini shuni oldini olishda unga ham yaxshi ta'sir bo'lgan. Lekin tadqiqot shuni bizada dokazateli meditsina degan narsa bor. O'sha dostoverni, значит, o'stirishini, isbotli o'stirib berishini holatda pumpingni ko'rsatib bera olmagan. Shuning uchun mana dunyo forumlari bor, holatni katta qildirish, mana Rossiyada natural увеличение пениса degan nuperlar deb aytishadi. Ularning o'zini saytlari, forumlari bor. O'tlarga ham kirib, agar rus tilini yaxshi biladigan yoki ingliz tilini biladiganlar bo'lsa, o'sha formulada qatnashish mumkin. Ulardagi tajribalar bilan almashayotgan o'sha bolalar bilan nima qilish mumkin? Bizga ham shunaqa ko'p kelyapgan hozirgi savollarda bizga ham bitta forum qilib bering deb. Men albatta forum qilamiz. Telegramda guruhpa qilamiz. Shu guruhpaga hamma kirishi mumkin. O'zini, masalan, o'sha tadqiqotini qilgan ishini, misol uchun, o'sha yerda mash bizga aytib o'tgan holatni katta qildirish to'g'risidagi o'zini tajribasini almashtirish, boshqalarga aytib berish mumkin. Shundan qolganlar, aytganlar, ko'rganlar qiladi. Men shuni tashkillashtirib beraman. U forumga men o'zim masalan kirib, bir o'ta nazorat qilish yoki boshqa narsani bo'ynimga olib emas, bir-biringlar bilan o'sha yerda maslahat qilishingiz mumkin bo'ladi. Buni ichida, chunki juda tajribali nuperlar deb aytamiz, ularni ba'zida o'sha u yoki bu texnologiyani qo'llashda orttirgan tajribalari boshqalar uchun ham, ya'ni yangi bu narsani boshlaganlar uchun ham, kimga yangi boshlayotgan bo'lsa, juda yaxshi yordam bo'lib qoladi.